Assalomu alaykum, hurmatli kursimiz ishtirokchilari. Bugungi video darslikda men sizlarga qanday qilib F11 bilan ishlashni o'rgatib o'taman, chunki asosiy ishni biz F11 tugmasida qilamiz. F11 tugmasi bu nima? Bu BMG'ning eng zo'r funksiyasi hisoblanadi, chunki uni ichida biz juda ham ko'plab ishlarni amalga oshirishimiz mumkin. Mashinalarni joylashtirish, xaritadan narsalarni olib tashlash, narsalarni qo'shish. Mana shu joyda biz F11 ichida ishlaymiz. Xo'p, ozroqgina tanishtirib o'taman F11 bilan sizlarni. Buning uchun biz shu o'yinga kirib olgan paytimiz F11 tugmasini bitta bosamiz, tepada bo'ladi bu. Bitta bosadigan bo'lsam, menda bitta yangi oyna ochiladi. Bu oyna nima desangiz, bu oynada biz shu xaritalarga ishlov beramiz. Edit qila olamiz. Nimadirni o'chirib tashlash, nimadirni yangilash, shunga o'xshagan narsalarni biz mana shuni ichida qilamiz. Tushundingizmi? Bu F11 ichida juda ko'p narsalar bor. Buni men default qilib qo'yaman. Default qilishni o'rgataman, chunki sizda har xil chiqishi mumkin. Default hammada bir xil chiqadi. Hamma F11 ni ochgan payti xuddi mana shunaqangi ochiladi. Ertaga sizda F11ingizda nimadir o'zgarishlar bo'lsa, masalan mana bu yo'qolib qolsa, bunaqa bo'lib qolgan bo'lsa, bu bunaqa bir chiqib ketgan bo'lsa, nimadir muammolar chiqadi-yu sizda. O'sha payt nima qilasiz? Ekraningizni default holatga, ya'ni onadan tug'ilgan holatiga keltirib olasiz. Ertaga F11ingizda muammo bo'lsa, tushundingizmi? Nima qilar ekansiz? Window bo'limi bor. Window bo'limiga kirasiz. Layouts bor va default bor. Mana shu narsani eslab qolinglar. F11ingizda ichida nimadir muammo bo'lsa, mana shuni bitta bosish orqali hamma narsani o'zini onadan tug'ilganday holatiga qaytarib olasizlar. Bitta defaultda bosaman, yana hammasi joy-joyiga qaytdi. F11 mana shunaqa ishlanadi. F11 ga mana shunaqa kirasiz va sizda F11ingizda ichida har xil narsalar bardak bo'lib yotgan bo'lsa, oyog'i osmonda bo'layotgan bo'lsa, mana shundan view bo'limidan default qilib olasizlar, bo'ldi. Sizda hammasi zavodskiy onadan tug'ilganda bo'lib joylashadi. Tushunarli? Qisqacha F11 haqida mana shu narsa edi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.